53 savol. Qibla haqida. Assalomu alaykum, hurmatli hazrat. Agar samolyotda ketayotgan vaqtingizda namoz vaqti kirsa, qibla tarafni aniqlashning imkoni bo'lmasa, namozga qanday niyat qilinadi? Javob uchun minnatdorchilik bildiraman. Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Qibla lug'atda qarshida, ro'barada turgan narsa degani. Namozda Ka'ba-i Muazzama namozning yuzlanadigan tomoni bo'lgani uchun qibla deyiladi. Namozni qiblaga qarab o'qishni shartligining dalili. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وقيرdan chiqsang ham yuzingni Masjidul Harom tomon bur. Qayerda bo'lsangiz ham yuzingizni u tomon buring. Namoz farz bo'lganidan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va sahobalar Ka'baga qarab namoz o'qiganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madina-i Munawvaraga hijrat qilib kelganlaridan so'ng Baytul Maqdis tomonga qarab namoz o'qishni boshlaganlar. Qibla o'sha tomon bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Madina-i Munawvaraga kelishlari Rabiul Avval oyida bo'lgan. Qiblaning Ka'ba tomonga burilishi esa Hijriy 2-yilning Rajab oyi yarimida bo'lgan. Shu ikki muddat ichida Baytul Maqdis qibla bo'lib turgan. So'ng Ka'ba qibla bo'lgan. Demak, Ka'baga qarab o'qilmasa namoz bo'lmaydi. Imom Abu Dovud rivoyat qiladilar. Bir Yahudi Abul Aliya bilan qibla haqida tortishib qoldi. Bas Abul Aliya Musa xarsang tosh oldida namoz o'qirdi va Baytul Haromga yuzlanar edi, dedi. Sen bilan mening oramizda hukm qiluvchi Solihning masjidi, dedi Yahudi. Men Solihning masjidida namoz o'qiganman. Uning qiblasi Ka'baga qaragan, dedi Abul Aliya. Abul Aliya Zulqarnaynning masjidida ham namoz o'qigani va uning qiblasi ham Ka'baga qaraganligini xabarini berdi. Kamina xodimingizning 17 yil rohib bo'lib, keyin musulmon bo'lgan bir do'sti Nasoralarning Quddusdagi bosh ibodatxonasining qiblasi ham Ka'baga qaragani haqida xabar bergan. Fuqaholar namozning to'g'ri bo'lishi uchun qiblaga yuzlanish shart ekaniga ittifoq qilganlar. Xavf va ulov ustida nafl namoz o'qish bundan mustasno. Ya'ni dushman, yirtqich hayvon xavfi tahdid solib turganda va ulov ustida ketayotgan shaxs nafl namoz o'qimoqchi bo'lsa, qiblaga qaramay namoz o'qisa joiz. Shu bilan birga qiblaga yuzlanishga qudrat ham bo'lish lozim. Bog'lab qo'yilgan yoki bemor odam o'zini yechib yuboradigan yoki qiblaga yuzlantirib qo'yadigan shaxsni topmasa, qiblaga yuzlanmay ham namoz o'qisa bo'ladi. Kim Ka'bani ko'rib tursa, unga Ka'baning o'ziga yuzlanishi farz. Ka'bani ko'ra olmaydigan odam uni tomoniga yuzlansa bo'ldi. Namozxon badani va nazari bilan qiblaga yuzlanadi. Qiblani biladigan odam topilmasa ijtihod qiladi. Ijtihodida xato qilgan odam namozni qayta o'qimaydi. An Amir ibn Rabi'ata qol: Kunna ma'an nabiy sallallohu alayhi va sallam fi safarin fi laylatin muzlima falam nadri ayna al-qiblatu fasalla kullu wahidun minna ala hiyalihi. فلما أصبحنا ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فنزلت فأينما تولوا فثم وجه الله. رواه الترمذي. Amir ibn Rabi'a radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan zulmatli kechada safarda edik. Qibla qaysi tarafda ekanini bila olmadik. Bizdan har bir kishi o'z bilganicha qarab namoz o'qidi. Tong ottirganimizdan keyin buni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga zikr qildik. Bas qayoqqa qarasangiz Allohning yuzi o'sha tomonda oyati nozil bo'ldi.
Tirmiziy rivoyat qilgan. Demak, oyati karima sahobai kiromlarning ijtihod qilib qiblaga yuzlandim deb qilgan urinishlarini tasdiqlab nozil bo'lgan. Bulut va zulmat tufayli hamda boshqa sabablarga ko'ra qiblani aniqlay olmagan kishi o'zicha ijtihod qilib bo'lganidan keyin qibla boshqa tomonda ekani ayon bo'lib qolsa, ko'pchilik ulamolarning fikricha namozni qaytarib o'qimaydi. Hanafiy mazhabi ham shu fikrga qo'shilgan. Samolyotda ketayotgan odam ham avval biladiganlardan, xizmatchilardan so'raydi. Ular qibla tarafni aytib bera olmasalar, o'zi ijtihod qilib qibla shu taraf degan qarorga keladi va namozini o'qiydi. Vallohu a'lam.